في طريق المجد سرنا اسألوا التاريخ عنا. Sizlar bilan Andalusiyaning qurilishi va bu mamlakatning boshdan kechirgan qorong'u tunlari, hatto uning qulashini ham garchi bizga aytish og'ir bo'lsa-da, tarixiy haqiqatlarni birgalikda esladik. Musa ibn Nusayr va Tariq ibn Ziyodlar fath qilgan Andalusiya asrlar davomida nasroniylar qo'liga qayta o'tmasligi uchun ko'p musulmon davlatlari tomonidan himoya qilindi. Andalusiyani jarlik yoqasidan qo'lidan tutib qolganlarning birinchisi Omirilar bo'lsa, ikkinchi marotaba Zallaq jangidagi zafari bilan Murobitillar qutqarib qolgandi. Murobitillar davlati nihoyasiga yetgach, Muvahhidillar davlati yuzaga keldi. Bu mamlakat Andalusiya musulmonlarini qutqarib qolgan Alarkos jangining qahramonlaridir. Al-Muhavvidlar yoki Muvahhidillar mamlakatining boshlanishi buzuq aqida ustiga qurilishini eshitganda ajablanib o'tirmang. Yo'lini to'g'ri emasligini tushunib, to'g'ri yo'lni istab qabul qilish ayib emas. To'g'ri yo'lni qabul qilmaslik ayib va haqiqiy jaholatdir. Muvahhidillar mamlakati avvaliga Muhammad ibn Tumartning buzuq e'tiqodi bilan buzuq aqida ustiga barpo qilingan bo'lsa-da, keyinchalik Alarkos muharibasining qahramoni Abu Yusuf Yaqub al-Mansur Muvahhidining boshligida bu mamlakat shiyalikdan sunnilik yo'lini ushladilar va ahli sunnani mahkam tutdilar. Ularga Alloh taolo islom tarixidagi eng buyuk janglardan biri bo'lgan Alarkos jangida g'alabani ato etdi. Muvahhidillar davlatini yetaklagan buyuk kishilardan Abu Yusuf Muvahhidi nasorolar changalida qolgan Andalusiya musulmonlarini qutqarishni o'ylab, tunlari bilan uxlolmasdi. 1190 yillardan keyin Andalusiya qiyin ahvolda qolgandi. O'sha paytda Kastiliyani qiroli zolim Alfonso 8-chi Andalusiya musulmonlarini qattiq ta'ziq ostiga olgandi. Alfonso 8-chi Zallaq jangida Yusuf ibn Tashfin yengan Alfonso emas. Bularni adashtirib yubormang. Chunki Pirinei qirollari Alfonso nomidan ko'p foydalanganlar. Biz hozir zikr qiladigan Alfonso 8-chi o'ta shafqatsiz, qariyalarni qatl qiladigan, ayollarni nomusiga tegadigan buzg'unchi qirol edi. U haddidan shu qadar chiqdiki, Muvahhidillar sultoni Abu Yusufga xat yo'lladi. Nomada o'ta haqoratli, nafsoniyatga teguvchi so'zlar bitilgandi. Uni sizga ham o'qib eshittiramiz. Chunki Abu Yusuf bu nomani butun askarlariga ham o'qitgan. Xatni o'qigan Muvahhidin lashkarlari ne ahvolga tushganini hatto yozilgan nomani eshitib bilib olasiz. Alfonsodan qo'rqoq Abu Yusuf Yaqubga: "Men xristian xalqining amiri bo'lganimdek, sen ham askarlarning ichida amirsan. Buni hamma biladi. Andalusiya musulmonlari hozir zaif ahvolda ekanini yaxshi bilaman. Men ularni o'z yerlaridan quvib solmoqchiman. Seni ko'z oldingda, ha aynan seni qarshingda. Imkoniyating bo'la turib ularga yordam bera olmaysan va bu uchun o'zingni oqlay olmaysan ham. Allohingiz sizlarga sizlarning bir askaringiz bizning 10 ta askarimiz bilan jang qilishini buyurgan deb aytarding. Endi esa bizning bitta askarimiz sizlarning 10 ta askaringiz bilan jang qiladi. Sen esa dengizni kesib o'ta olmaysan. Jang ham qila olmaysan, ortga ham qocha olmaysan. Nima? Xudoying aytgan va'dalarga shubha qilyapsanmi? Qo'rqma. Sen aytgan xohlagan joyingda jang qilaman. Agar yengib olsang, katta o'ljaga ega bo'lasan. Agar mag'lub bo'lsang, ikki yerning qudratli hukmdori senlarni yer bilan yakson qiladi. Mutakabbir Alfonsoning bu xatini o'qigan Abu Yusuf Muvahhidi shart qilichini chiqarib, qilich qinini sindirib tashladi. Toki bu qilich xat sohibini qatl qilmasa ekan, qaytib qiniga solinmagay. Deya xatni yirtib yubordi. Xatning bir qismini olib, orqa tomoniga ushbu oyatni yozib qayta jo'natdi. Sen qavmingga borib aytkinki, albatta biz shunday qo'shin bilan borurmizki, ular unga aslo bas kela olmaslar. Va albatta biz ularni mag'lub hollarida xor qilib quvib chiqaramiz. Muhur ostiga yana qo'shimcha qilib, javob faqat amalda ko'rsatiladi deb yozib qo'ydi. Abu Yusuf Alfonso yozgan xatni butun muvahhidillar qo'shiniga tarqatishni, hamma uni o'qishini amr qildi. Alfonso xatini o'qigan jangchilar o'sha kuni Afrika qit'asini takbirga to'ldirib tashladilar. Lashkarlar bir ovozdan Kastiliyaga qarshi jang qilishni talab qildilar. Alfonso bu so'zlarga javob berishini talab qildilar. Abu Yusuf ham jangchilarini shu yo'l bilan ruhlantirish, ularni hamiyatini qo'zg'ashni ko'zlagandi. 1195 yil
Shimoliy Afrikadan Andalusiya tomon 200 ming kishilik lashkar yo'lga chiqdi. Alfonso gapirdi. Endi javob berish kerak edi. Yoki musulmonlar javob berdiradilar. Ispaniyaga qadam bosib kelayotgan musulmonlarning xabarini eshitgan Vatikan papasi butun katoliklarga safarbarlik e'lon qildi. Gollandiya, Germaniya, Fransiya hamda Ispaniya qo'shinlari birlashib 250 ming kishilik lashkar tuzildi. Bu ikkala qo'shin unutilmas Alarcos maydonida to'qnashdilar. Jang Yusuf ibn Tashfin g'alaba qozongan Zallaq jangidan ancha shiddatli kechdi. Alarcos ma'rakasida musulmon qo'shini g'alaba qozondi. Musulmonlar haqorat bilan katta ketgan kofirlarni xatni yozgan barmoqlariga qo'shib majag'lab tashladilar. Bu g'alaba xabaridan butun dunyo musulmonlari xursand bo'ldilar. Mana shundan so'ng al-muhadlar yoki muvahhidinlar Andalusiyani uzoq yillar himoyasida ushlab turdilar.